Assalomu alaykum hurmatli Favo abonachilari. Bugun biz Vum kompaniyasining Ideal Techno Direli markazida turibmiz. Zamonaviy furgonlar haqida o'ylasak, Fav furgonlari esimizga tushadi va bugun biz ko'p muxlislarimiz bergan savolga javob beramiz. Fav JK6 avtofurgon va Fav J6L avtofurgon orasida farqlar nima? Bugun sizga obzor qilib beramiz. Yük maşini xarit qilayotganda mijozlarimiz uchun eng muhim narsa bu uni narxi bo'ladi. JK6 ga nisbatan J6L furgonimiz narx jihatida 30 millionga arzonroq. Lekin bu holatda arzonroq degani yomonroq degani emas. Bu narsani isbotlashga harakat qilamiz. Furgonlarimizning tashqi ko'rinishi to'g'risida gapirsak, J6L furgonimizning rangi molochniroq, JK6niki oq. JK6 furgonimizning orqa oynalari butunli. Ya'ni bu narsa aerodinamika uchun, yoqilg'i ekonom qilish uchun yordam beradi. Boshqa tarafdan JK6nikini qarasak, oynalari ikkiga bo'lingan. Agar masalan, sizda holat bo'lsa, toshbosh deyib ketib singan bo'lsa, JK6 ni oynasini almashtirish sizga qimmatroq tushadi J6L oynasiga nisbatan. Ya'ni TO jihatda, ehtiyot qism almashtirish jihatda, pul sarflash jihatda J6L yana bizga ekonomiya beryapti. Oldi chiroqli bo'yicha gapirsak, JK6 ni oldi faralari butunlik berilgan. Butun bitta zbori narsa. J6L ki ikkiga bo'lingan, dnevnoy faralar pastda. Bu yana ertaga buzilsa, sinib qolsa, bularni zamenasi qaytadan arzonroq tushadi. Ya'ni butun fara zbori almashtirmaysizlar, oddelni buni, oddelni buni almashtirasizlar. Bu jihatda bu yana bizga tejashga imkoniyat beryapti J6L furgon. Furgonlarimizni yuragi, ya'ni dvigatel bo'yicha gapirsak, ikkala furgonimiz juda ham kuchli Hyundai motorlari bilan jihozlangan. 20 ot kuchi farqlanadi xolos JK6 J6L orasida va gazga bemalol zo'r tushadi ikkala furgon ham. Salonlarimizni obzorini JK6 furgonimizdan boshladik. Pnevmo o'rindiq, multirul bor ekan. Knopkalarda panelimizda bor, sensorning hammasi orqa yursangiz kamerasi ko'rsatib turadi. Kichkina bu yerda podlokotnikimizga ozgina koja ajratishibdi. Oynalar hammasi knopkada. Endi menimcha J6L salonini ko'rsatamiz. J6L furgonimizda juda ham katta e'tibor dizayn stiliga qilingan, o'zimga juda ham yoqadi. Radioimiz bor bu yerda. Konditsioner upravleniya tablosiga e'tibor bersangiz, juda ham chiroyli va zamonaviy qilingan va kichkina-kichkina mayda-mayda detallari bor, o'shalarga ham ahamiyat beramiz. Masalan, bu yerdagi podlokotnik ham koja obshivka qilingan. O'zingiz o'tirib ko'rsangiz, his etasizlar polnisi. Xullas, videoni oxirida nima xulosaga kelyapmiz? Mashinalarimizni ikkalasi bir xil vazn ko'taradi. Deyarli bir xil dvigatellar bilan jihozlangan. O'ziga yarasha tashqi ko'rinishlari va salonlari chiroyli, lekin narxdan tashqari yana nima farqlanadi deb Fav mutaxassislariga murojaat qildik. Fav mutaxassislari bu yerda o'z qurilmaga katta e'tibor qilinglar deyishdi. Mana bu boksga JK6 ga nisbatan J6L o'z qurilmasiga ko'proq pul tikilgan, ko'proq pul ajratilgan, ya'ni o'z qurilmasi furgon tarafi qimmatroq deyishyapti. Nima uchun men sizga hozir ko'rsataman. Aynan. Svarkalari akkuratniroq va qo'shimcha bizda bu yerda ikkita eshikchasi bor chet tarafida. Mana shu jihatligi binoan J6L furgonimizni bugungi video uchun chempion deb e'lon qilaman. Esingizdan chiqmasin, J6L va JK6 furgonlarimiz barcha dilerlik markazlarimizda mavjud. Vum kompaniyasining hayotida faol ishtirok eting. E'tibor uchun rahmat. Xayr.